Mavzudan uzoqlashmaymiz. Aholiga shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatishni yanada yaxshilash maqsadida hududlarda samarali ishlar olib borilmoqda. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filialida bugungi kunda 34 ta yo'nalish bo'yicha yuqori malakali tibbiy yordam ko'rsatilmoqda. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazining Buxoro filialida ham aholiga davlat tomonidan kafolatlangan shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatib kelinmoqda. Bu yerda bemorlar uchun 260 ta davolash hamda 62 ta reanimatsiya o'rinlari mavjud. Filial viloyat aholisiga 34 ta yo'nalish bo'yicha yuqori malakali ixtisoslashtirilgan shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatuvchi yirik ilmiy markazdir. Unda 21 ta klinik bo'lim, 10 ta yordamchi bo'limlar, sanitar aviatsiya xizmati faoliyat ko'rsatmoqda. Shuningdek, bu yerda 6 ta zamonaviy gemodializ apparatlari ishlab turibdi. Filialning 12 shahar va tuman bo'limlari subfiliallari bo'lib, ularning qabulxonalarida bemorlar holatining og'irlik darajasiga qarab qizil, sariq va yashil hududlar bo'yicha saralanadi. So'ng statsionar va ambulatoriy yordam ko'rsatiladi. Hozirgi kunda filialda 278 nafar shifokor va 1227 nafar o'rta tibbiyot xodimi faoliyat yuritmoqda. Shifokorlar doimiy ravishda Germaniya, Rossiya Federatsiyasi, Turkiya, Koreya Respublikasi, Hindiston, Ozarbayjon kabi davlatlarda malaka oshirmoqdalar. Markazimiz xodimlarini bugungi kunda dunyo tajribasini o'rganish uchun chet elga borishi, u yerdagi ilg'or tibbiyotni o'rganib, mana shu davolash usullarini yo'lga qo'yilishi oddiy voqelikka aylanib qoldi. Kuni kecha mana chet elga, ya'ni Turkiya davlatiga yuborgan 10 nafar tibbiyot xodimlarimiz mana uzoq muddatli malaka oshirish kursiga yuborgan bo'lsak, shulardan 4 nafari tuman tibbiyot birlashmasining shoshilinch qabul bo'limida ishlaydi. Filialda 2023 yilda 32 ming nafardan ortiq bemor davolanib, 9176 ta jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan. Muhimi bu yerda buyrak ko'chirib o'tkazish, endoprotezlash kabi murakkab amaliyotlar ham bajarilmoqda. Malakali jarrohlar tomonidan yuqori texnologiyali apparatlar va fanning ilg'or yutuqlaridan foydalangan holda shoshilinch tibbiy yordamga muhtoj aholiga kardiojarrohlik, ginekologik patologiyalarda bachadon embolizatsiyasi, laparoskopik operatsiyalar, shuningdek o'tkir toshli xalitsitsitlarda laparoskopik operatsiya qilmasdan endoskopik yo'l bilan toshlarni olib tashlash, travmatologiyada paylarni tikish kabi qator kam invaziv mikroxirurgik operatsiyalar ham bajarilmoqda. Chet elning yetakchi klinikalarida malaka oshirib kelgan mutaxassislar tomonidan har oyda kamida 10 ta kardiojarrohlik amaliyotlari amalga oshiriladi. Yaqin kelajakda filialda kardiojarrohlik bo'limini ochish rejalashtirilgan. Kardiochirurgiya sohasida faoliyat yuritayotganimga mana 1 yil bo'ldi. 1 yil mobaynida mana shu yo'nalish bo'yicha eng murakkab turdagi operatsiyalarni o'rganib shu faoliyatimizni davom ettirib kelmoqdamiz. Shu vaqtga qadar dunyoning eng rivojlangan davlatlari Hindistonda, Turkiyada va boshqa davlatlarda borib, mutaxassisligimiz bo'yicha yangi turdagi kardiojarrohlik amaliyotlarini o'rganib qaytdik. Hozirda mana shu o'zimizni O'zbekistonda, Buxoro viloyatida mana shu narsalarni kelib tadbiq qilyapmiz. Filialda so'nggi yillarda raqamlashtirish ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Yangi kelgan bemorlarni markazlashgan holda qayd qilish va ularga tegishli barcha ma'lumotlarni kiritish uchun texnomet.uz dasturidan foydalaniladi. Shuningdek, qo'shimcha yordamga muhtoj bemorlar uchun yuqori malakali shifokorlar bilan telemeditsina o'tkazish yo'lga qo'yilgan. Viloyatning Qorako'l, Vobkent va Romitan tumanlarida 50 ko'ringa mo'ljallangan politravma markazlari tashkil qilingan. Bir so'z bilan aytganda, bugun mamlakatimiz tibbiyotida kechayotgan ijobiy o'zgarishlar ixtisoslashgan shoshilinch tibbiy yordamni aholiga yanada yaqinlashtirish, xalqimizga bepul asosda malakali, yuqori texnologiyali, tez va kechiktirib bo'lmaydigan tibbiy xizmat ko'rsatish imkonini bermoqda.